Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Agar siz pensiyaga chiqqan bo'lsangiz yoki tez orada pensiyaga chiqishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz yoki oilangizda pensionerlar bo'lsa, ushbu video aynan siz uchun. Bugun men sizlarga ijtimoiy tarmoqlarda, xususan Telegram messenjerida va ba'zi norasmiy veb-saytlarda juda tez tarqalayotgan bir xabarni muhokama qilamiz. Bu xabar millionlab insonni, ayniqsa keksa avlod vakillarini tashvishga solib, ularning haqli savollarini keltirib chiqarmoqda. Gap pensionerlar tug'ilgan yilini ma'lum qilish kerak. Aks holda pensiyaga 20% ustama qo'shilmaydi. Bu pensiya jamg'armasining ogohlantirishi degan mazmundagi xabar haqida ketmoqda. Xo'sh, bu xabar qanchalik haqiqatga yaqin? Uning o'rtida nimalar turibdi? Siz nimalarni bilishingiz va qanday harakat qilishingiz kerak? Ushbu savollarga bugungi videoda juda batafsil javob beraman. Bu ma'lumot har bir pensioner va uning oilasi uchun g'oyat muhimdir. Shuning uchun videoni diqqat bilan oxirigacha tomosha qiling. Hozirning o'zida kanalimizga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Chunki sizning qo'llab-quvvatlashingiz tufayli biz bunday muhim ma'lumotlarni ko'proq odamlarga yetkaza olamiz. Pensiya tizimi va uning ishlash mexanizmi har bir fuqaro uchun dolzarb mavzu. Tizim o'zining murakkabliklariga ega bo'lib, vaqti bilan unga kiritiladigan o'zgarishlar, qo'shimchalar yoki tartib-qoidalar odamlar orasida turlicha talqin qilinishi mumkin. Ayniqsa bugungi axborotlashgan davrda ijtimoiy tarmoqlardagi ma'lumot oqimi shiddatli bo'lib, haqiqatni yolg'ondan ajratish ba'zan qiyin kechadi. Shu sababli pensionerlar tug'ilgan yilini ma'lum qilish kerak. Aks holda pensiyaga 20% ustama qo'shilmaydi degan mazmundagi xabar juda katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Keling, bu holatga chuqurroq nazar tashlaylik. Avvallari pensiya tizimi an'anaviy usullar bilan boshqarilgan. Har bir fuqaroning shaxsiy ma'lumotlari, jumladan tug'ilgan yili, pasporti, ish staji, oylik maoshlari haqidagi hujjatlar qog'oz shaklida yig'ilib, pensiya jamg'armasining arxivlarida saqlangan. Pensiya tayinlash yoki qayta hisoblash uchun pensioner yoki uning vakili shaxsan pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlariga borib, tegishli arizalarni topshirishi, barcha kerakli hujjatlarni taqdim etishi lozim bo'lgan. O'zidan ma'lumki, tug'ilgan yil inson shaxsini tasdiqlovchi eng asosiy ma'lumotlardan biri bo'lib, u pensiya ishiga birinchi marotaba pensiya tayinlanayotganda kiritilgan. Ya'ni bu ma'lumot dastlabki pensiya hujjatlarida allaqachon mavjud bo'lgan va keyinchalik uni qayta xabar qilishga ehtiyoj qolmagan. Pensiya miqdoriga turli ustamalar, masalan, yoshga doir, masalan, 75 yoshdan keyin, takmin yoshdan keyin beriladigan, uzoq yillik xizmat uchun, maxsus xizmatlar uchun yoki nogironlik bo'yicha ustamalar qonun hujjatlarida belgilangan tartibda va avtomatik tarzda qo'shimcha arizasiz qo'shilgan. Ammo hozirda vaziyat biroz o'zgargandek tuyulishi mumkin. Gap shundaki, O'zbekistonda davlat xizmatlarini raqamlashtirish jarayoni jadal rivojlanmoqda. Ko'plab ma'lumotlar elektron bazalarga o'tkazilgan va fuqarolar davlat xizmatlaridan onlayn tarzda, masalan, MyGov.uz portali orqali foydalanishlari mumkin. Bu jarayon bir tomondan qulaylik yaratgan bo'lsa, ikkinchi tomondan ba'zi tushunmovchiliklarga ham sabab bo'lmoqda. Yuqorida aytilgan 20% ustama haqidagi xabar aynan shu raqamlashtirish jarayonlari bilan bog'liq bo'lishi mumkin bo'lgan noto'g'ri talqindir. Muhimi shundaki, pensiya jamg'armasi hech qanday rasmiy ogohlantirishda pensionerlardan o'zlarining tug'ilgan yillarini qayta ma'lum qilishlarini so'ramagan va hech qachon shunday talabni qo'ygan emas. Tug'ilgan yil har bir fuqaroning shaxsini tasdiqlovchi hujjatda, ya'ni pasportda ko'rsatilgan va bu ma'lumot pensiya jamg'armasi bazalarida avtomatik ravishda mavjud. U pensiya tayinlashda asosiy mezonlardan biri bo'lib xizmat qiladi. Pensiyaga 2% miqdorida umumiy ustama qo'shilishi haqida ham hech qanday qonuniy asos yoki rasmiy hujjat mavjud emas. Bu afsuski noto'g'ri ma'lumotdir. Bunday xabarlarning tarqalishiga sabab odatda ikki xil holat bo'lishi mumkin. Birinchidan, aholini chalg'itish, ulardan shaxsiy ma'lumotlarni o'g'irlash yoki firibgarlik qilish maqsadida harakat qiladigan g'arazli niyatli shaxslar. Ikkinchidan, pensiya tizimidagi ayrim qonuniy o'zgarishlar yoki yangiliklarni noto'g'ri tushunish va noto'g'ri talqin qilish natijasida kelib chiqadigan adashishlar. Ba'zilar bu xabarni, masalan, yoshga doir avtomatik ustamalar bilan adashtirishi mumkin, ammo ular aniq foizlarda emas, balki bazaviy hisoblash miqdori BHM ning ma'lum foizlarda belgilanadi va buning uchun hech qanday qo'shimcha xabar berish shart emas. Keling,
Endi bu xabar doirasida siz nimalarni bilishingiz kerakligini, kim tashvishlanishi kerakligini va kim xotirjam bo'lishi mumkinligini batafsil ko'rib chiqaylik. Birinchi navbatda siz pensiya jamg'armasiga yoki boshqa davlat organlariga tug'ilgan yilingizni alohida xabar qilishga mutlaqo hojat yo'qligini bilishingiz kerak. Bu ma'lumot sizning pasportingizda ko'rsatilgan va pensiya tayinlash paytida bazaga kiritilgan. Agar sizning pensiya hujjatlaringiz tartibli bo'lsa va siz pensiya tayinlash paytida barcha ma'lumotlarni to'g'ri taqdim etgan bo'lsangiz, demak, bu ma'lumot pensiya jamg'armasi bazasida to'liq va to'g'ri mavjud. Ikkinchidan, pensiyaga 2000% miqdorida umumiy ustama qo'shilishi haqidagi gaplar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Pensiya miqdoriga qo'shiladigan ustamalar O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlarida aniq belgilangan bo'lib, ular quyidagicha bo'lishi mumkin. Yoshga doir ustamalar. Masalan, 75 yoshga to'lgan pensionerlarga, takinsim yoshga to'lgan pensionerlarga beriladigan qo'shimcha mablag'lar. Bu ustamalar pensiya jamg'armasi tomonidan avtomatik tarzda, ya'ni pensionerning yoshiga qarab hech qanday arizasiz tayinlanadi. Maxsus xizmatlar uchun ustamalar. Urush qatnashchilari, mehnat faxriylari, ko'krak nishoniga ega bo'lganlar, Chernobil AESdagi avariyani bartaraf etishda ishtirok etganlar kabi alohida toifadagi fuqarolar uchun belgilangan ustamalar. Bu ustamalar ham tegishli hujjatlar asosida tayinlanadi va shaxsdan qayta tug'ilgan yilini ma'lum qilish talab qilinmaydi. Uzoq yillik mehnat staji uchun ustamalar. Belgilangan minimal stajdan ortiq ishlaganlik uchun beriladigan ustamalar. Nogironlik bo'yicha pensiyalarga qo'shiladigan ustamalar. Uchinchi va eng muhim jihati shundaki, bu kabi mishmishlar ko'pincha firibgarlar tomonidan odamlardan shaxsiy ma'lumotlarni, masalan, bank kartasi raqamlari, PIN kodlar, pasport ma'lumotlarini qo'llagan kiritish maqsadida tarqatiladi. Shuning uchun agar sizga shunday mazmundagi SMS xabarlar kelsa, elektron pochta orqali xat kelib tursa yoki ijtimoiy tarmoqlardagi shubhali havolalarga duch kelsangiz, ularga ishonmang. Hech qachon shaxsiy va moliyaviy ma'lumotlaringizni noma'lum shaxslar yoki saytlar bilan bo'lishmang. Kim tashvishlanishi kerak? Aslida hech kim bu xabardan tashvishlanishi kerak emas, balki ogoh bo'lishi kerak. Agar sizga yuqorida aytilgan mazmundagi xabar yetib kelgan bo'lsa va siz uni chin deb hisoblab qandaydir harakat qilmoqchi bo'lsangiz, unda siz ogoh bo'lishingiz lozim. Firibgarlarning tuzog'iga tushib qolmaslik uchun bunday xabarlarga e'tibor bermang. Shuningdek, agar siz o'z pensiya hisobingizdagi ma'lumotlarning to'g'riligiga shubha qilsangiz, masalan, ish stajingiz to'g'ri hisoblanmagan deb o'ylasangiz, unda siz rasmiy yo'llar orqali ma'lumotlarni tekshirishingiz va zarur bo'lsa tuzatishingiz kerak. Bu tug'ilgan yilini ma'lum qilish degan uydirma bilan bog'liq emas. Kim xotirjam bo'lishi mumkin? Agar siz pensiya tizimining ishlash mexanizmini yaxshi tushunsangiz, faqat rasmiy manbalardan ma'lumot olsangiz va firibgarlik sxemalaridan ogoh bo'lsangiz, unda siz xotirjam bo'lishingiz mumkin. Sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz pensiya jamg'armasida xavfsiz tarzda saqlanadi va ularni qayta tasdiqlash talab qilinmaydi. Keling, endi bir nechta real hayotiy misollar orqali vaziyatni yanada tushunarliroq qilaylik. Misol 1, noto'g'ri ma'lumotga ishonish xavfi. Ahmad bobo 72 yoshda, u uzoq yillar davomida qishloq xo'jaligida ishlagan. Bir kuni unga noma'lum raqamdan SMS keladi. Hurmatli pensioner, pensiyangizga 20 ustama qo'shilishi uchun tug'ilgan yilingizni quyidagi havola orqali MyGovuz portaliga kiritishingiz shart. Aks holda ustama qo'shilmaydi. Ahmad bobo texnologiyalardan unchalik yaxshi tushunmaydi va xabarni chin deb hisoblaydi. U havolaga bosadi, u yerda uning pasport ma'lumotlari, PIN-FL bank karta raqami va hatto parol kiritish so'raladi. Ahmad bobo bu ma'lumotlarni kiritgach, bir necha soatdan keyin uning bank kartasidan pul yechib olinganini biladi. Bu holda Ahmad bobo firibgarlarning qurboni bo'ldi. Aslida tug'ilgan yilni pensiya jamg'armasiga qayta ma'lum qilish talabi yo'q. MyGovuz orqali bunday ma'lumotlarni kiritish uchun alohida havola yuborilmaydi va hech qachon bank karta ma'lumotlari to'liq kiritilishi talab qilinmaydi. Rasmiy xizmatlar uchun bank kartaning faqat oxirgi dat raqami so'ralishi mumkin xolos. Misol 2. Haqiqiy pensiya tuzatishlari. Dilfuza opa 81 yoshda Toshkent shahrida yashaydi. U hech qanday SMS yoki xabar olmagan bo'lsa-da, bir oy avval pensiyasining miqdori biroz oshganini payqadi. U pensiya jamg'armasiga murojaat qilmagan, hech qanday hujjat topshirmagan. Bu holatda Dilfuza opaning pensiyasi avtomatik ravishda oshgan. O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga ko'ra
teksin yoshga to'lgan pensionerlarga pensiyaga yoshga doir ustama qo'shiladi. Bu jarayon avtomatik tarzda pensionerning tug'ilgan sanasi asosida amalga oshiriladi. Chunki bu ma'lumot pensiya jamg'armasi bazasida mavjud. Buning uchun pensionerga hech qanday xabar yuborilmaydi va u hech qanday harakat qilishi shart emas. Pensiya jamg'armasi pensionerning 80 yoshga to'lganligini o'z bazasi orqali aniqlaydi va ustamani avtomatik qo'shadi. Dilfuza opa hech qanday xabar olmagan bo'lsa-da, uning pensiyasiga qonuniy ustama qo'shilgan. Bu igim-pedi bilan bog'liq emas, balki qonun bilan belgilangan aniq miqdordagi ustamadir. Misol 3, ma'lumotlardagi xatolikni tuzatish. Murod aka 68 yoshda. U pensiya yoshiga yetganda ish staji hisobida qandaydir xatolik borligini sezdi. Uning 5 yillik ish staji pensiya hujjatlarida aks etmagan edi. Bu uning tug'ilgan yili noto'g'ri ekanligidan emas, balki mehnat daftarchasidagi ba'zi yozuvlarning to'liq kiritilmaganligidan yoki eski hujjatlardagi xatolikdan kelib chiqqan. Murod aka pensiya jamg'armasiga tug'ilgan yilini qayta xabar qilish o'rniga Davlat xizmatlar markazi DXM murojaat qilib, ish stajini qayta hisoblash bo'yicha ariza berdi va tegishli hujjatlarni, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomalari taqdim etdi. Bir necha hafta o'tgach, uning pensiyasi ish stajidagi o'zgarishlar tufayli qayta hisoblanib oshirildi. Bu misol shuni ko'rsatadiki, agar ma'lumotlarda haqiqatan ham xatolik bo'lsa, u rasmiy kanallar orqali va tegishli hujjatlar asosida tuzatiladi. Bu tug'ilgan yilini ma'lum qilish degan umumiylashgan xabar bilan bog'liq emas. Misol 4, boshqa turdagi qonuniy ustamalar. Oysha ona 63 yoshda, u bir nechta farzandni tarbiyalagan ko'p bolali ona sifatida imtiyozli pensiyaga chiqqan. Yaqinda eshitganidek, uning bola parvarishi bo'yicha staji qayta hisoblanib, pensiyasiga qo'shimcha mablag' qo'shildi. Bu ham pensiya jamg'armasi tomonidan avtomatik ravishda amalga oshirilgan. Chunki tegishli hujjatlar, bolalarning tug'ilganlik haqidagi guvohnomalari, pasport ma'lumotlari pensiya jamg'armasi bazasida allaqachon mavjud edi. Bu igim-pedi ustama bilan bog'liq emas, balki O'zbekiston qonunchiligida belgilangan boshqa turdagi ijtimoiy himoya chorasi hisoblanadi. Bu misollar shuni ko'rsatadiki, pensiya tizimida turli xil o'zgarishlar va qo'shimchalar bo'lishi mumkin. Ammo ular aniq qoidalar va qonunlar asosida amalga oshiriladi va ko'pincha avtomatik xarakterga ega bo'ladi. Hech qachon shubhali xabarlarga ishonib, noma'lum shaxslarga shaxsiy ma'lumotlaringizni bermang. Pensiya tizimida har qanday qoidalar bo'lgandek, istisnolar, e'tibordan chetda qolishi mumkin bo'lgan jihatlar va kutilmagan nozik nuqtalar ham mavjud. Bu igim foiz ustama uchun tug'ilgan yilini ma'lum qilish degan mish-mish bilan bevosita bog'liq bo'lmasa-da, sizning pensiya ta'minotingizga oid ma'lumotlar bilan ishlashda bilishingiz kerak bo'lgan muhim nuqtalar mavjud. Qachon sizning ma'lumotlaringizni yangilashingiz kerak bo'lishi mumkin. Aslida yuqorida aytilgandek, tug'ilgan yilingizni pensiya jamg'armasiga qayta ma'lum qilishga hojat yo'q. Ammo shaxsiy ma'lumotlaringizda quyidagi o'zgarishlar yuz bersa, bu haqda pensiya jamg'armasini xabardor qilishingiz zarur bo'lishi mumkin. Pasportingizni almashtirganda, yangi pasport olinganda, uning seriya va raqami berilgan sanasi o'zgaradi. Agar siz biometrik pasportdan rasmiy yo'llar orqali yangilash kerak bo'ladi, garchi bugungi kunda ma'lumotlar elektron bazalar orqali avtomatik yangilanayotgan bo'lsa ham, familiya, ism yoki otasining ismini o'zgartirganda, agar nikoh, ajrashish yoki shaxsiy xohishga ko'ra familiya o'zgartirgan bo'lsa, bu haqda pensiya jamg'armasiga ma'lum qilish muhim. Chunki bu sizning shaxsiy ish stajingiz va pensiya hujjatlaringizdagi ma'lumotlar bilan mos kelishi kerak. Asl pensiya hujjatlarida xatolik aniqlansa, agar sizning ish stajingiz, oylik maoshlaringiz, lavozimingiz yoki hatto shaxsiy ma'lumotlaringizda tug'ilgan sana emas, balki masalan ism familiyangizda kichik harflar bilan yozishdagi xatoliklar kabi pensiya tayinlash paytida xatoliklar yuzaga kelgan bo'lsa, bu ma'lumotlarni tuzatish uchun murojaat qilishingiz shart. Bu holatda siz tug'ilgan yilingizni emas, balki aniqlangan xatoliklarni ko'rsatgan holda ariza berasiz. Nogironlik guruhi o'zgarganda yoki nogironlik muddati tugaganda, oila tarkibi o'zgarganda, masalan, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oluvchilar uchun firibgarlik tuzoqlarga tushib qolishining xavflari, shaxsiy ma'lumotlaringizni yo'qotish, sizning pasport ma'lumotlaringiz, PNFL, bank karta raqamlaringiz va hatto parollaringiz firibgarlar qo'liga tushib qolishi mumkin.
Bu esa kredit rasmiylashtirish, pul yechib olish yoki boshqa turdagi moliyaviy jinoyatlarga sabab bo'lishi mumkin. Moliyaviy yo'qotishlar, firibgarlar asosan sizning bank kartangizdan pul o'g'irlashni maqsad qiladi. Ruhiy tushkunlik va stress. Bunday holatlarga tushib qolish insonning ruhiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ayniqsa keksa yoshli insonlar uchun bu yanada og'ir kechishi mumkin. Ortiqcha sarsonlik, noto'g'ri ma'lumotga ishonib, pensiya jamg'armasiga yoki boshqa idoralarga murojaat qilish sizning vaqtingizni va kuchingizni oladi. E'tibordan chetda qolishi mumkin bo'lgan nozik nuqtalar. Pensiyalarni avtomatik indeksatsiyalash. O'zbekistonda pensiya miqdorlari vaqti bilan odatda prezident farmonlari yoki vazirlar mahkamasi qarorlari asosida indeksatsiyalanadi, oshiriladi. Bu faqat inflyatsiya darajasiga mos ravishda pensiyaning xarid qobiliyatini saqlab qolish uchun amalga oshiriladi. Bu ham avtomatik jarayon bo'lib, buning uchun hech qanday qo'shimcha ma'lumot berish talab qilinmaydi. Bu oshirishlar ham aniq bir foizda, masalan 20% kabi belgilanmaydi, balki umumiy hisoblash mexanizmlariga asoslanadi. Pensiya jamg'armasining rasmiy aloqa kanallari. Pensiya jamg'armasi hech qachon shaxsiy ma'lumotlarni SMS yoki elektron pochta orqali so'ramaydi. Ularning rasmiy kanallari davlat xizmatlari markazlari, DXM pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlari, rasmiy veb sayti, Pension.info, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali, MyGov.uz hamda ishonch telefonlari. Boshqa har qanday aloqa kanali shubhali hisoblanadi. Pensiya qonunchiligidagi o'zgarishlar, pensiya qonunchiligiga kiritiladigan har qanday o'zgarishlar, ustamalar yoki imtiyozlar faqat O'zbekiston Respublikasining rasmiy hujjatlari, qonunlar, prezident farmonlari, vazirlar mahkamasi qarorlari orqali e'lon qilinadi. Bu hujjatlar rasmiy nashrlarda, masalan Xalq so'zi gazetasida, Lexus saytida e'lon qilinadi. Har qanday muhim o'zgarishlar, hatto qanday muhim o'zgarishlar haqida pensiya jamg'armasining rasmiy veb saytida va ommaviy axborot vositalarida, televideniye, radio xabar beriladi. Yuqoridagi ma'lumotlarni inobatga olgan holda endi amaliy maslahatlarga o'tamiz. Siz nima qilishingiz kerak? Qayerga murojaat qilishingiz kerak? Qanday hujjatlar tayyorlashingiz kerak? Bu savollarga aniq javob beraman. Agar sizga pensiya 20% ustama uchun tug'ilgan yilingizni ma'lum qiling. Mazmundagi xabar kelsa 1. Xabarga mutlaqo e'tibor bermang. Bu firibgarlik yoki noto'g'ri ma'lumotdir. 2. Havolalarga bosmang. Agar havolaga bosgan bo'lsangiz ham hech qanday shaxsiy ma'lumotlaringizni, pasport raqami, PNFL bank karta ma'lumotlari, bankning SMS kodi kiritmang. 3. Xabar kelgan raqamga javob qaytarmang, qo'ng'iroq qilmang. 4. Xabarni boshqalarga tarqatmang. Aksincha, agar imkoniyatingiz bo'lsa, xabarning noto'g'riligini do'stlaringiz va yaqinlaringizga tushuntiring. 5. Agar siz firibgarlikka duchor bo'lgan deb hisoblasangiz, darhol bank kartangizni blokirovka qiling va huquqni muhofaza qilish organlariga, ichki ishlar bo'limiga murojaat qiling. Agar siz o'z pensiya hisobingizdagi ma'lumotlarning to'g'riligiga ishonchingiz komil bo'lmasa yoki sizning pensiyangiz miqdori bo'yicha savollaringiz bo'lsa, bu tug'ilgan yilni ma'lum qilish uydirmasi bilan bog'liq emas. 1. Pensiya ma'lumotlaringizni tekshiring. MyGov.uz portali orqali siz yagona interaktiv davlat xizmatlari portaliga MyGov.uz kirib pensiya kalkulyatori yoki pensiya hisobvarag'i xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Buning uchun sizda elektron raqamli imzo bo'lishi talab qilinishi mumkin. Bu xizmat orqali siz o'z ish stajingiz, to'plangan pensiya ballaringiz va pensiya miqdorini nazorat qilishingiz mumkin. Davlat xizmatlari markazi DXM orqali yashash joyingizdagi eng yaqin DXM filialiga shaxsan murojaat qiling. U yerda mutaxassislar sizga pensiya ma'lumotlaringizni tekshirishda yordam berishadi va kerak bo'lsa pensiya tayinlash yoki qayta hisoblash bo'yicha ariza berishingizga ko'maklashishadi. 2. Qayerga murojaat qilish kerak? Davlat xizmatlari markazlari DXM bu pensiya masalalari bo'yicha murojaat qilish uchun asosiy va eng qulay joylardan biridir. DXM orqali pensiya tayinlash, qayta hisoblash, ma'lumotlarga o'zgartirish, kiritish kabi xizmatlarni olish mumkin. Pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlari, agar sizning masalangiz DXM orqali hal etilmasa, yoki pensiya jamg'armasining yashash joyingizdagi bo'limiga shaxsan murojaat qilishingiz mumkin. Pensiya jamg'armasining ishonch telefoni. Agar shaxsan murojaat qilishga imkoniyatingiz bo'lmasa, pensiya jamg'armasining rasmiy veb saytida ko'rsatilgan ishonch telefonlariga qo'ng'iroq qilib maslahat olishingiz mumkin. Qanday hujjatlar kerak bo'lishi mumkin?
Agar sizda haqiqiy savollar bo'lsa, pasport, ID karta, mehnat daftarchasi, asl nusxasi va nusxasi, oylik maoshlar haqidagi ma'lumotnomalar, agar pensiya jamg'armasida ma'lumotlar yo'q bo'lsa, pensiya hisoblash uchun ma'lum bir davrga oid oylik maoshlar haqida ish joyidan yoki arxidan ma'lumotnoma talab qilinishi mumkin. Diplom, agar oliy ma'lumotga ega bo'lsangiz, nikoh guvohnomasi, agar familiya o'zgargan bo'lsa, bolalarning tug'ilganlik haqidagi guvohnomalari ko'p bolali onalar uchun yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oluvchilar uchun. Nogironlikni tasdiqlovchi tibbiy xulosa. Agar nogironlik pensiyasi haqida gap ketsa, maxsus xizmat tasdiqlovchi hujjatlar, masalan, unvonlar, ordenlar, medallar. 4. Nima yozish kerak ariza berishda? Arizangizda muammoning mohiyatini aniq va ravshan tushuntiring. Masalan, mening ish tajimda axir yildan yilgacha bo'lgan davr hisobga olinmagan yoki men axir yoshga to'ldim, ammo yoshga doir ustama qo'shilmaganligini payqadim. Qanday o'zgarish yoki tekshiruvni so'rayotganingizni aniq ko'rsating. Kerakli hujjatlarni ilova qiling. Eng muhimi, har doim rasmiy manbalarga tayanib ish tuting. Pensiya jamg'armasi, davlat xizmatlari markazlari yoki hukumatning rasmiy veb saytlari va e'lonlardan boshqa hech qanday manbaga ishonmang. Ma'lumotlarning aniqligi va haqqoniyligi sizning moliyaviy barqarorligingiz va xotirjamligingiz garovidir. Hurmatli tomoshabinlar, xulosa qilib aytganda, bugun biz pensionerlar tug'ilgan yilni ma'lum qilishi kerak. 20% ustama, pensiya jamg'armasining ogohlantirishi degan mazmundagi keng tarqalgan mish-mishni atroflicha muhokama qildik. Esingizda tuting, bu xabar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Pensiya jamg'armasi hech qachon pensionerlardan o'zlarining tug'ilgan yillarini qayta ma'lum qilishlarini talab qilmagan, chunki bu ma'lumotlar ularning bazasida allaqachon mavjud. Pensiyaga 20% miqdorida umumiy ustama qo'shilishi haqida ham hech qanday rasmiy ma'lumot yoki qonuniy asos yo'q. Bunday xabarlar firibgarlar tomonidan shaxsiy ma'lumotlaringizni o'g'irlash yoki sizni chalg'itish maqsadida tarqatiladi. Shaxsiy ma'lumotlaringizni himoya qiling. Shubhali havolarga bosmang va faqatgina rasmiy manbalardan. Ya'ni pensiya jamg'armasining veb saytidan, davlat xizmatlari markazlaridan yoki ishonch telefonlaridan olingan ma'lumotlarga ishoning. Agar sizning pensiya hisobingizdagi ma'lumotlarga oid savollaringiz bo'lsa, tegishli hujjatlar bilan bevosita DSMga yoki pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlariga murojaat qiling. Ushbu video siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. O'z fikrlaringizni va boshqa pensionerlar orasida bu xabar qanchalik keng tarqalgani haqidagi ma'lumotlarni izohlarda yozib qoldiring. Bu boshqa tomoshabinlar uchun ham foydali bo'ladi. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Shunda biz kelajakda ham shu kabi muhim va dolzarb mavzularni yoritishda davom etamiz. O'zingizni va yaqinlaringizni yolg'on axborotdan himoya qiling. Keyingi videolarda ko'rishguncha